Kola. Bunaqa payt Robaklin yordam beradi. Aura kompaniyasining mahsuloti bo'lib, bu пылесос моющий hisoblanadi va juda ham ko'p funksiyalarga ega. Yomon ekan. Sinab ko'ramiz. Keldi. Videoda ko'rganinglarda gilamdagi dog'larni shu пылесос orqali ketqizsa bo'lar ekan. Buni rostmi, yolg'onmi? Sinab ko'ramiz. Bu пылесос haqida eshitmagan odam bo'lmasa kerak. Shunaqa xohlagan edim, shunaqa olgim kelayotgan edi. Shunaqa orzu qilyotgandim, ishoninglar. Man judayam orzu qilgan пылесос im. Man сразу aytdim, auditoriyamga ham buni сразу aytaman deb, chunki bola bor uyda bu narsa bo'lishi kerak. Man bu narsani sizlarga tavsiya qilish u yoqda tursin, man sizlarga bu пылесос ni tilayman. Yangi uyga olamizmi desam, shu uyga olamiz. Man bunga chidolmayman. O'zimdan ham ko'ra farzandlarim uchun ham olganim yaxshi ekan. 10 yil Natijasini o'zinglar ko'rdinglar. Gilamingizdagi, yumshoq mebelingizdagi dog'larni haqiqatdan ham ketqizar ekan. Men bu mahsulotga 10 baho beraman. Sizga ham qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlar orqali to'liq ma'lumotga ega bo'lsanglar bo'ladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib, подписка bosishni unutmanglar. Keyingi videolarimizda bundan ham qiziq mahsulotlarni siz uchun sinab beramiz.